Assalomu alaykum hurmatli talabalar, mana bugun navbatdagi amaliyot mashg'ulotini boshlaymiz sizlar bilan. Bugun sizlar bilan binomial taqsimlangan tasodifiy miqdorlarning sonli xarakteristikalarini topish hamda o'sha xarakteristikalarning har biri bo'yicha alohida-alohida o'sha parametrlariga to'xtalishni reja qilganmiz. Demek demek mana masala e'tibor beringlar. Do'konga ikkita joydan, ikkita firmadan mahsulot olib kelinadi. Endi bu yerda payabzal deyilgan. Ikkita firmadan olib kelinadi. Ikkiga uch nisbatda olib kelinadi. Bittasidan 20 ta olib kelinsa, misol uchun bittasidan 30 ta olib kelinadi. Endi to'rt juft poyabzal sotib olindi. To'rtta olindi. O'sha sotib olingan poyabzallar ichida birinchi firmada tayyorlanganlarning sonining taqsimot qonunini toping. Bu tasodifiy miqdorning demak matmat tutilmasi va o'rtacha kvadrat chetlanishini toping. Endi tak demak, e'tibor bersanglar, ushbu endi oyoq kiyimda endi bu. O'sha oyoq tanlangan oyoq kiyimning tasodifiy tanlangan oyoq kiyimning birinchi fabrikaga tegishli bo'lish ehtimoli 0.4 ga teng ekan. Chunki 0.4 ga teng bo'lishiga sabab bu mana bu 2 3 nisbatda bo'lishi. Ya'ni do'stga shunday ko'rsatib. Qarayla, 2 3 nisbatda degani bu jami olib kelingan oyoq kiyim 2 3 nisbatda bo'lingan degani. 2 3 nisbatda bo'lish degani bu jami 2 3 bo'lgandan keyin 5 bo'ladimi? Ma'lumni 5 ga bo'lib, 5 ga bo'lsak 20 qoladimi? Ana shu 20 ni 2 ga ko'paytiramiz. İşte 20'ni 3'ga ko'paytiramiz. O'shanda 40% birinchi firmaniki bo'ladi, ikkinchi firmaniki 60% bo'ladi. Demak, 2-3 nisbatda olib kelingan degani mana shu. O'sha magazinda sotilayotgan o'sha oyoq kiyimlarning 40% birinchi firmaniki, 60% ikkinchi firmaniki degani. O'zingizdan ko'rinadiki, ana shu magazindan ixtiyoriy bitta poyabzal tanlasangiz, uning o'sha birinchi firmaniki bo'lishi ehtimoli 0.4 ga teng. To'g'rimi? 0.4 ga teng bo'ladi bu ehtimoli. Buni sizlar o'sha iqtisodiy matematika fanidan ko'rgansizlar. Так, endi agar shunday bo'lsa, ya'ni 0.4 ga teng bo'lsa, uning biz birinchidan taqsimot qonunini tushunishimiz kerak. Mana ma'lum taqsimot qonuni mana. Mana shu taqsimot qonuni. Endi bu qanday tuzildi? Birinchidan, mana bu x, y'lar bu ana shu 4 ta tanlangan poyabzaldan birinchi firmaniki bo'lishlarining soni. Misol uchun 4 taning ichida umuman birinchi firmaniki bo'lmasligi mumkin. Bunda 0 ga teng bo'ladi. Tasodifiy miqdorimiz qabul qiladigan qiymat o'sha 4 taning ichida bittasi birinchi firmaniki, qolgan uchtasi ikkinchi firmaniki bo'lishi mumkin. O'shanda mana bu tasodifiy miqdor qabul qiladigan qiymat 1, ikkitasi birinchi firmaniki bo'lishi mumkin, uchtasi birinchi firmaniki bo'lishi mumkin, to'rtalasi ham birinchi firmaniki bo'lishi mumkin. 5 bo'lishi mumkinmi? Mana shu x, y tasodifiy miqdor 5 ni qabul qilishi mumkinmi? Nima deysizlar?
XE tasodifiy miqdor 5 ni qabul qilishi mumkinmi? Alo. Bana ovozim eshitilyaptimi? Tak. Uzilib keldi. Ha. Bu 5 ni qabul qila olmaydi. Sababi o'zi 4 ta poyabzal tanlanyapti mana. 4 ta tanlanyapti. 4 ta tanlanganda 5 tasi birinchi firmaniki bo'la olmaydi. Chunki o'zi 4 tagina tanlanyapti. Endi bu o'sha 0 ni qabul qilish ehtimoli 1 ni, 2 ni, 3 ni, 4 ni qabul qilish ehtimollari. Bu ehtimollar aynan binomial qonun bilan topilgan. Bu nomunaqa bo'ladi hozir mana doskada. Demak, qaranglar. Bu x tasodifiy miqdorimiz 0, 1, 2, 3 turlarni qabul qilish mumkin ekan. Ehtimoliga 1, 2, 3, 4 hamda 5 bo'ladi qabul qilish ehtimollari. Mana shu qayerlar qanday topilgan? U yerda hozir boyagi prezentatsiyada jadvalda tayyor qiymatlar qo'yilgan. U hisoblab qo'yib qo'yganmizda. Aslida bular quyidagicha hisoblanadi. P1 teng bo'ladi. Bernoulli formulasini eslaysizlarmi? Bernoulli formulasi, ya'ni 4 ta tanlanganda 0 tasi ana shu firmaniki bo'lishi ehtimoli. Bu degani kombinatsiya 4 ta elementdan 0 tadan P'ning 0-inchisi Q'nin 4-inchisi. Yani 4-inchisi. Endi bu yerda P, T, boyagi 0-dan 4, a Q nima Q? P 0-dan 4 bo'lsa Q nechiga teng? 0.6. 0.6, to'g'ri. Bo'ladi, demak mana bu 4 faktorial taqsim 0 faktorial 4 faktorial 0.4ning 0-inchisi 0.6ning 4-inchisi. Muamla qisqarib ketadi, bu yerda 1 qoladi, mana bu ham 1ga teng. 0.6ning 4-inchisi boyagi o'sha jadvalda mana bu 0 ning tagida turgan son chiqadi. Mana shu bilan topilgan. A P2 o'z navbatida P2. Bu P turi 1 degani kombinatsiya 4 ta elementdan bittadan 0.4ning 1-inchisi, 0.6ning 3-inchisi degani. Mana shunday topiladi. Hop, endi P3 bu turi 2 degani kombinatsiya turi 2 0.4ning 2-inchisi 0.6ning 2-inchisi. Mana shunday topiladi. Va hokazo. Mana shu formulada Bernoulli formulalari formulasi bilan mana shu P1, P2, P3, P4, P5lar topilganda mana mana bu qiymat hosil bo'lgan. Mana mana bu jadvaldagi mana shu mana bu P1, mana bunisi P2, bunisi P3, mana bu P4, mana bu P5. Tushunarlimi? Men endi uni vaqtimiz ketmasin deb hisoblab o'tirmadim, uni qani hisoblab chiqasizlar. Qani mana shu to'g'ri hisoblaganmizmi yo'qmi? Endi mana shu jadvalni tuzing deyilgan birinchi mana ma'lumotda taqsimot qonunini toping deyilgan. Mana shu o'sha taqsimot qonuni. Ana endi mana shu taqsimot qonuniga asoslanib biz buning o'sha tasodifiy miqdorning matematik tuzilmasi bilan o'rtacha kvadrat chetlanishini topishimiz kerak bo'ladi. Endi tak biz buning binomial taqsimlangan ekanligini ko'rdik, bildik. Mana Bernoulli formulasi bilan topilar ekan har bitta p. Demak binomial taqsimlangan bo'lsa, u holda matematik tuzilmasi n ko'paytirilgan p bo'ladi har doim. Mana mana bu matematik tuzilmasi. Bu yerda n ana shu tanlab olingan poyabzallarning jami soni 4 ta olingan edi, 4 ta olingan edi. A mana bu 0 turi esa, 0 turi esa aynan shu magazindan bitta poyabzal tanlaganimizda uning birinchi anaqa firmaniki bo'lish ehtimoli. Mana shu ikkalasining ko'paytmasi, ana shu tasodifiy miqdorning matematik tuzilmasini beradi. Xo'p,
dispersiyası NTQ'larının kopaytması. Demek ki uşa tanlanırken cam payabzalar sonu bitta payabzal tanlanırken birinci firmanın ki buluşu ihtimali bitta payabzal tanlanırken birinci firmanın ki bulmasızlık ihtimali. Mana şularının kopaytması dispersiyanı gerardı. Şimdi bizden burada ortaça kvadrat çiftlenişini topin bilgin. Ortaça kvadrat çiftlenişi mana şu dispersiyadan alınan kvadrat olur. Yani mamından 0.93'de 0.96 buladı. Ortaça kvadrat çiftlenişi. Tak. Mana şunday. Şimdi şimdi çok bitta eslatma. Olingan taqsimot 2 modaga ega ekanini ko'rish qiyin emas. Demak, 1 bilan 2 bular. Chunki bu qiymatlarning eng kattasi o'sha ehtimollariga eng katta. Ha, mana bu yerda taqsimot qonuniga e'tibor bersanglar mana 1 bilan 2 mana 1 bilan 2 ni qabul qilish ehtimoli 0.4 0.4-ku. Mana bu ehtimollarning ichida eng kattasi mana shu ikkasi bir-biriga teng. Ana shuning uchun ham bu ana shu taqsimotning 2 moddaga ega deyiladi. Ikkitasi bir-biriga eng katta ikkitasi bir-biriga teng deganligi uchun. Tak. İkinci masalani hozir mana bu ikinci masalani hozir bitta yo'q. Demak, davom etamiz. Demak, ikinci masalaga e'tibor beringlar, e'tibor qaratasizlar. İkinci masala lambda 1 va lambda 2 parametrlar bilan Poisson taqsimoti bo'yicha taqsimlangan ikkita bir-biriga bog'liq bo'lmagan tasodifiy miqdorlar berilgan. Ularning o'sha tasodifiy miqdorlarning yig'indisi mana shu yig'indisi lambda parametr bilan Poisson taqsimoti bo'yicha taqsimlanganligini isbotlangan. Bu yerda o'sha lambda mana shu birinchi dastlabki ikkita tasodifiy miqdorning parametrlarining yig'indisi bo'ladi. Ya'ni bu bilan demoqchiki, ikkita tasodifiy miqdorning parametrlari berilgan bo'lsa, o'sha Poisson taqsimoti bo'yicha o'sha tasodifiy miqdorlarning yig'indisi o'sha ikkita tasodifiy miqdorning yig'indisidan iborat yangi tasodifiy miqdorning parametri aynan boyagi dastlabki ikkita tasodifiy miqdor parametrlarining yig'indisiga teng ekanligini isbotlang deyilgan. Mana bu yerda endi isbot keltirilgan, bunga batafsil to'xtalib o'tirish shart emas. Mana buni o'zingizlar videoni tashlaganingizda pauza qilib to'xtatib qarab o'qib chiqasizlar. O'sha ikkita tasodifiy miqdorni o'sha Poisson taqsimoti bilan taqsimlangan deb qabul qilinyapti. O'sha lambda 1 lambda 2 parametrlarga bog'liq deb olinyapti. I ana shu tasodifiy miqdor qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlarning aynan bittasini m, bittasini n deb qabul qilinyapti. Uchinchisini, ya'ni yangi hosil o'sha ikkita tasodifiy miqdorning yig'indisidan iborat yangi tasodifiy miqdorning anaqasini tasodifiy miqdorni z deb olib uning qiymatini s deb olyapti. Ya'ni o'sha n bilan n ning yig'indisi s ni berishini ko'rish kerak deydi. Endi o'sha ikkala dastlabki ikkita tasodifiy miqdor lambda 1 hamda lambda 2 parametrlarga ega bo'lsa o'shaning yig'indisini lambda ekanligini isbotlash so'ralgan. Mana mana bu yerda o'sha yig'indini lambda deb faraz qilib, keyin mana bu summa qaytadan hisoblanganda aynan o'sha lambdaning 2-chi darajasi hosil bo'lgan. Mana shu hosil bo'lgandan keyin o'sha mana hosil bo'lgan ikkinchi aniqi bor-ku, yo 3-chi tasodifiy miqdor. Ana shu tasodifiy miqdorning Poisson taqsimoti bo'yicha taqsimlangan ekanligi mana mana bunaqa formula bo'ladi. Bu yerda mana mana bu S ning M plus N ekanligini
ko'rsatish kerak bo'ladi. Mana shu lambda aynan mana shu lambda 1 hamda lambda 2 parametrlarining yig'indisidan iborat ekanligini keltirib chiqarish mumkin bo'ladi hamda u o'sha ko'rsatgan taqsimot bo'yicha taqsimlangan bo'ladi. Tak, uchinchi masala sal boshqacharoq. Tajriba natijasi shundan iboratki, aholining berilgan bankdagi omonatlari parametrlari A, bu matematik tuzilmasi A 530 ga teng, sigma kvadrat 0,64 ga teng. Bu sigma kvadrat uning dispersiyasi bo'lgan o'sha normal qonun bilan taqsimlangan. Xo'p, u bo'yi bundan avvalgi darsda ko'rdik, normal taqsimotning matematik tuzilmasi dispersiyalarini xuddi o'shanga o'xshagan misol berdim, faqat ular berilgan endi bu yerda. Demak, o'sha normal taqsimot normal qonun bo'yicha taqsimlangan o'sha tasodifiy miqdorning quyidagi anaqalar topilsin. Birinchisi A si omonatning o'rtacha hajmi topilsin. B si omonat hajmi 1000 rubl birligidan kam bo'lmagan omonatchilar ulushi topilsin. Ya'ni nechi foizi o'sha 1000 rubldan kam bo'lmagan mablag' qo'ygan. Hamda uchinchisi o'sha tasodifiy miqdorning modasi va medianasini toping va ular ma'nosini tushuntiring. Birinchidan omonatning o'rtacha hajmini topish so'ralgan edi. O'sha bular normal taqsimlangan bo'lganligi uchun matematik kutilmasiga e'tibor bersanglar, bu yerda bo'ya normal taqsimlangan tasodifiy miqdorning zichlik funksiyasini nimani doskaga yozib ko'rsatdim sizlarga, integral yo integral emas. 1 taqsim listagida 2pi y darajasida minus x minus a kvadrat taqsim sigma kvadrat. Xuddi o'sha narsada bu yerda. Faqat bu yerda endi mana shu o'sha zichlik funksiyamiz logarifmlanganda log normal taqsimot qonun deyiladi, mana bu log normal taqsimot qonunining matematik kutilmasi bo'ladi. O'sha berilib boyagi oddiy normal taqsimot qonunining zichlik funksiyasi logarifmlangan holat mana shunday bo'ladi. Demak, bu yerda a mana bu a mana 530 ga teng, sigma kvadrat 0,64 ga teng o'rniga qo'yib hisoblansa bu 330 rubl bo'ladi. Endi bu yerda dollar desanglar ham bo'ladi. Agar mana buni 1000 dollar deb tasavvur qilsanglar, bu 730 dollar bo'ladi. Demak, bu omonatning o'rtacha hajmi 730 dollar ekan. Ya'ni o'sha omonatchilarga nisbatan omonatchilar soniga nisbatan umumiy mablag'ni olganingizda mana shu 730 o'rtacha hajmi kelib chiqadi. Endi biz omonat hajmini o'sha 1000 dollardan kam bo'lmagan omonatchilar sonini topamiz. Mana ma'lumga e'tibor beringlar. X tasodifiy miqdor aynan o'sha tasodifiy miqdorimiz 1000 dan katta qiymat qabul qildi. 1000 minus ham kiradi, 1000 dan katta qiymat qabul qilish ehtimollari, bu esa 1000 dan kichik qiymat qabul qilish ehtimolini birdan ayirganiga teng bo'ladi. Mana bu ehtimollik esa taqsimot funksiya degan tushuncha bor. Taqsimot funksiyasi aynan mana shu qiymatdagi, mana shu nuqtadagi qiymati hisoblanadi. Endi mana buni bu funksiyaning qiymatini aniqlashda aynan x tasodifiy miqdorining mana как раз mana log normal taqsimot funksiyasi deyilyapti. Ln x tasodifiy miqdor normal taqsimot funksiyasi bilan bir xil ekanidan foydalanamiz. Ya'ni mana bu fx mana bunaqangi ko'rinishda bo'ladi. Endi buni o'z navbatida o'sha mana bu x ni o'rniga o'sha mana bu 1000 ni qo'yamiz.
işini kabul kılış ihtimali. Ben bu annenin örneğe 530'ını koyamız. Sigma'nın örneğe 0.64'dan ilgisi çıkarıp koyamız da. Bana şunları kısablasak, hamasını kısablasak. Bana bu Laplace funksiyası. Laplace funksiyası, bunun argümenti 0.79'a teyin bulgen, bana bunu kısablayın. 0.79'da bana bu Laplace funksiyasının kıymeti var. Bunu kıymetler cedvali var idi. O, atışmasam bunu hem iktisadi matematikada ötkensiler. Maur Laplace'nin lokal ve integral teoremaları var idi. O şehirde Laplace funksiyasının kıymetler cedvali var idi. X verilgen bulsa, funksiyanın kıymetini kapış. Bu da ana şu cedvalden bir de takılgen, o şehirde 0.79'daki kıymeti, Laplace funksiyasının kıymeti 0.10'dan 5700'i deyişke indiler. Şimdi bunları kopaytırıp yığıp çıksak, bana bu fasıl buladı. Bu ise uzun abadda, şimdi bana böyle birden ayırılıyorum. Uzun aslında bana mamını toptik hazır biz. Mamını toptik. Mamını topuş için birden ayırışımız gerekiyor. Bana birden ayırıp koyalımız, bana mamını indiler. Tak, demek rasmiyen verilgen iken, bana bu işe rasım. Bana bu omonatçilerinin mana qo'yilgan mablag'lari. Mana mana bu 1000 dan 1000 dollardan ko'plari mana bu yog'i, 1000 dollardan kamlari mana bu yog'i. Mana shu. Tak, endi bu yerda modasi hisoblangan 280 chiqqan mana bu modasi degan, mana bu eng yuqori nuqta degani, modasi mana shu 280 ni beradi. Bu 280 dolar bo'ladi. Xo'p, medianasi esa medianasi o'zi boyaga arga teng deb qolar ekan, 530 ga teng bo'lar ekan. Tak. Mana shular endi buni sizlar videoni olganlardan keyin pauza qilib ben bunu yapıp, anakçılık, bunun cahilerini yine burası da buladı. Hazır bu mevkenliği yöntelik rahmet vermeyecekler. Bu mutlatasyon tuttalayıp uçuşsayla kim savallar kayda olursa yine mürürüz kuluyacaklar. Şu telegram grupta da yaz söyleyen buladı. Savallarını bir şeyin cevabı söyleyen. Tak, şimdi burada üç tane sol verilgen idi. Uzuyla soblat kapçıyla gel. Bunu uzuyla uyda düğmeleri oturup işlep koyarlar. Tak, bana şunları da biz de rejeleştirgenimiz kanaka savalıyla var. Numaları da düşünmeliyle. Sureyle. Tak, eğer savallar bulmasa demek ki dersimizi tüketemiz. Ben grup bagayam, modul bagayam. Bu videolarını silkesini joylayman bemalol şeyden korup alışıyla mümkün buladı. Kim Telegram grupta da gaplaşamız, menge yana bir bitta para ajratı birseyle yakışı buladı. Biz tizleştirip yeti alışımız gerek. Grupta da gaplaşamız kazanı. Tak, savallar bulmasa hayır, salamat buluyla, uzilanı ihtiyat buluyla, karantin kunları da sağlığıyla ya karayla. Hayır. Söz dersi. Kimmadım. Soval ettik kimmadım. Soval mıdır, rahmat mıdır bilmadım. Kullas hayır. Hayır, rahmat. Ders için.